نجيته من غمي وكذلك تنجي المؤمنين. لا إله إلا أنت إني كنت من الظالمين. قالها في بطني حوت يونس الهادي الأمين. نجيته غمي وكذلك تنجي المؤمنين. يونس عليه السلام 21 قسم. Tergov haliyam davom etyapti. Ish qilib menligimni bilib qolmasin-da vazir. Eh, men ahmoq. O'sha kuni shoshilib oyog'imni izlarini yo'qotmabman-ku. Endi kimdir ko'rib qolsa, menligimni shu zahoti bilib qoladi. Ana u jinoyatchi, ushlanglar uni. Nima qilyapsizlar? Men jinoyatchi emasman. Men ham askarman-ku. Ha, sen ham askar eding, lekin hammamizga xiyonat qilding. Yo'q, xiyonat qilganim yo'q. Ham xoin, ham qotilsan. Seni izingdan topdi yaramas. Tomga chiqib izlaringni yo'qotmoqchi bo'lding, muttaham. Men yo'q, men u yerni tozalamoqchi edim. Xo'sh, nega u yerni sen tozalashing kerak? Sen qo'riqchimisan yo farroshmisan? Buni qirolni oldiga olib boringlar. Qilmishiga yarasha jazosini olsin. Malikani o'ldirishni bunga kim buyurganini mana endi bilamiz. Yo'q, yo'q. Men qotil emasman, xoin emasman. Jinoyat qilganim yo'q, ey odamlar. Nega malikani o'ldirmoqchi bo'lding? O'ldirmoqchi bo'lganim yo'q, sultonim. Yo'q, o'ldirmoqchi bo'lding. Gapir, nega o'ldirmoqchi bo'lding? Sultonim, malika menga yomonlik qilgani yo'q-ku. Nega uni o'ldiraman? Malika meni tanimaydi ham-ku. Seni kimdir yollagan? Hoziroq gapir. Kim buyurdi buni senga? Hech kim buyurgani yo'q. Undan qo'rqar ekansan, mendan qo'rqmaysanmi? Qurolim, meni hech kim yollamadi. Bu ishga meni aloqam yo'q. Zindonga tashlanglar buni. Negadir tan olmayapti. Uzoqqa bormaydi hazrati oliylari. Baribir hammasini bo'yniga oladi. Ha, umid qilamanki, hammasini o'zi aytib beradi. Men haqiqatni bilishim kerak. Bosh ustiga hazrati oliylari. Demak, saroyda kimdir meni o'ldirmoqchi bo'libdi-da, shundaymi? Ha. Endi u jazosiz qolmaydi. Kim bo'lsa hammi? Kim bo'lsa ham. Nima deyapsan, Rubil? Rostdan Yunusni Robbiga iymon keltirdingmi? Faqat Yunusning emas, mening ham, sening ham Robbing. Eng katta oliyxa Ashtorchi. Butlar bizni o'sha Allohga yaqinlashtiradi, deyishardi-ku. O'zingni aldama, Milxon. O'sha butlarni o'z qo'ling bilan yasagansan-ku. Aslida butlarga o'zing ham ishonmaysan-ku. To'g'rimi? Nima? Yunus bilan gaplashganingdan keyin o'zing ham o'ylanib qolding-ku. Iymon keltirmoqchi bo'lib yuribsan-ku. Rubil, sen kutubxona mudirisan. Olim, hakim odamsan. Odamlar seni gapingga ishonadi. Balki yaqinda vazir ham bo'larsan. Lekin Sanharibga bo'ysunmay, uni dinidan boshqa dinga o'tganingni bilib qolsa, tamom bo'lasan-ku. Men Sanharibdan qo'rqmayman. Men faqat Allohdan qo'rqaman. Mansab bugun bor, ertaga yo'q. Din esa boqiydir. Zindonga tashlasachi, o'ldirishsachi, shundayam qo'rqmaysanmi? Ey Milxon, men seni Yunus olib kelgan dinga chaqirgani keldim. Meni undan voz kechishga undamasang-chi? Yo'q, Rubil. Agar Yunusga, uni Robbiga iymon keltirsam, boshimga og'ir kunlar keladi. Men bunga chida olmayman. Yaxshisi boshqalar unga iymon keltirishini kutib tura qolaman. Qani, qirol bilan onasi kirarmikin? Azizam Gulda, ertalab Nihor xolaning oldiga bordim. Aytganingday unga yerining haqqini to'lab berdim. Ajoyib ish bo'libdi. Alloh rozi bo'lsin sizdan. Azyo, anavi qo'riqchini aybini bo'yniga qo'yibdimi? Menimcha, hali qo'ymabdi. Lekin boshqa yaxshi xabar bor. Siz ota bo'larkansiz.
ota bo'larkanman. Ha, azizim. Bir necha oydan keyin sizga o'rinbosar bo'lib, Assuriyani boshqaradigan kichik shahzoda dunyoga kelar ekan. Men bu xushxabarni uzoq kutdim. Oliy xalariga shukrlar bo'lsin. Yerimni pulini berishsin, shohim. Sigirlarimni olib qo'yishdi shahar hokimi. Qilgan mehnatimni haqqini beringlar. Meni yerim nima bo'ladi? Men ham haqqimni talab qilaman. Tinchlikmi, nima shovqin? Hazrat oliylari. Aziyo. Kim bular? Nima so'rashyapti? Odamlar Nihor kampirga yerini pulini to'laganingizni eshitib, bizni ham haqqimizni bersin deb kelishyapti. Juda ko'p odamning haqqi qolib ketgan ekan. Hammasini hujjati bor emish. Men ulardan qarz ekanmanmi? Yo'q, otangiz Sarjonni qarzlari ekan. Hammasiga ayt, ketsin, bo'lmasa qamab qo'yaman. Haydashdan oldin ularning ham dardini eshitib ko'ring, begim. Balki ularning ham da'volari to'g'ridir. Meni ulardan hech qanaqa qarzim yo'q. Nihor kampirga haqqini berganimni ko'rib, shundan foydalanib qolmoqchi bular. Men senga aytgan edim, Kubolam. Xotiningni gapiga kirib, anovi kampirni yerini pulini to'lading. Shu bilan otangni xalqdan qarzi borligini tan olgan bo'lib qolding. Endi duch kelgan odam sendan pul so'rayveradi. Ha, shunaqaga o'xshaydi. Aytganingizni qilib, kampirga hech narsa bermasam bo'larkan. Qilgan xayrli ishingizdan afsusdamisiz? Haqdorni haqqini berib, rozi qilganingiz uchun Alloh sizga farzand ato qildi-ku. Farzand ato qildi deysanmi? Ha, malikam, suyunchi bering. O'g'lingiz yaqinda ota bo'ladilar. Buyrug'ingizni kutyapman, Hazrat oliylari. Odamlarni haydab yuboraymi yoki ularni da'vosi to'g'ri noto'g'riligini tekshiraymi? Hoziroq tarqatib yuboringlar. Aytinglar, meni ham, otamni ham ulardan hech qanaqa qarzimiz yo'q. Biz ularga zulm qilmaganmiz. Oliyxa ishtorga ibodat qilmang demoqchimisiz? Yunus dedilar. Allohdan o'zga iloh yo'q. U zot yakka yuyagonadir. Alloh kim? Yunus dedilar. Ayolingiz o'lim to'shagida yotganida duo qilganimda ayolingizga shifo bergan zot Allohdir. Duo qilganimdan keyin kampirning muammosini hal qilgan ham Allohdir. Duo qilganimdan keyin siz bilan ayolingizga farzand ato etgan ham Allohdir. Bularni hammasini Alloh qildimi? Yunus dedilar. Ha, Alloh hamma narsaga qodirdir. Undan so'rangchi, xotinimni o'ldirmoqchi bo'lgan kim ekan? Yunus dedilar. Kimligini aytsam, men keltirgan dinga ishonib iymon keltirasizmi? Siz oldin so'rangchi. Yunus dedilar. Men Allohdan so'radim. U zot javob berdi. Malikani o'ldirish uchun qo'riqchini Kohin Nasriyol yollagan. Bu ishni esa unga ona Malika buyurgan. Onammi? Yunus dedilar. Ha. Onangiz aybi oshkor bo'lmasligi uchun qo'riqchini ham o'ldirishni buyurgan. Bunday iflos ishlar bilan onamga tuhmat qilishga qanday haddingiz sig'di? Yunus dedilar. Men sizga haqiqatni aytdim. Tekshiruvingiz natijasi ham xuddi shunday chiqadi. Sanharib bu ishlarni onasi bilan Kohin Nasriyol kelishib qilganini bilgandan keyin Yunus alayhissalomga iymon keltirdimi? Ha, oshkor aytmagan bo'lsa ham Yunus alayhissalomning gapini tasdiqladi. Nega tasdiqladi? Chunki u Yunus alayhissalomdan biror marta yolg'on gap eshitmadi. Yunus alayhissalomning har bir duosi ijobat bo'ldi. Har aytgan gapi to'g'ri chiqdi. Va'da bersa, va'dasini bajardi. Payg'ambarlar shunaqa yaxshi odam bo'ladimi? Albatta. Payg'ambarlar, haqiqiy mu'min musulmonlar shunday bo'ladi. Alloh taolo Qur'oni Karimda Muhammad sallallohu alayhi va sallamga nima degan? Albatta, sizning axloqingiz buyukdir degan. Alayhi salatu va sallam. Mana shunaqa go'zal xulq bo'lgani uchun Alloh ularni payg'ambar qilib tanlab oladimi, bobojon? Shunaqami? Ha, bolajonim.
xulqi go'zal bo'lgani uchun, hamma odamlarni ham xulqi shunday bo'lishini istagani uchun Alloh ularni tanlab oladi. Keyin esa bu mashaqqatli ishda yordam berib, ularga buyuk sabr va yuksak himmat ato etgan. Film islom.uz portali buyurtmasiga asosan dublyaj qilindi. Tarjima va ovozlashtirish ishlarini Qur'on.uz sayt xodimlari amalga oshirdi. Loyiha rahbari Ismoil Muhammad Sodiq, prodyuser Abdulvohid Sattiyev, tarjimon Ahror Yahyoyev, badiiy muharrir Ozod Munavvar, ilmiy muharrir Akmalxon Mirhamidov, video montaj ustasi Bekjon Mahmudov, ijodiy guruh rahbari Hasanxon Yahyo Abdulmajid. Filmda Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining Qur'oni Karim va o'zbek tilidagi ma'nolar tarjimasi kitoblaridan foydalanilgan. Dublyaj aktyorlaridan Behzod Muhammad Karimov, Boyir Xolmirzayev, Barno Qodirova, Iroda Ahmedova, Ahror Alijonov, Bobur Do'stmatov, Nuriddin Do'stbekov, Isabek Mastonov, Ixtiyor Otajonov, Jamoliddin Abdujabborov, Kulkar Bo'riyeva hamda Oybek Tohirov ishtirok etishdi. Dublyaj rejissyori Ulug'bek Shoynazarov. Ovoz rejissyorlari Bobur Omonov, Oltinbek Ubaytov. 21-qism tugadi.